بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله حق سبحانه وتعالى sizu bizlerge türlü hukumlarını Kur'an orqali amr qilib buyurgan. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamga Makka-i Mukarramada va Madina-i Munawvarada istiqomat qilib turganlarida bizlar uchun bu dunyoda nima ishlarni qilishligimiz, nimalardan qaytishligimiz haqida ham buyruqlar va hadis quddusiylar orqali bildirilgan. Alloh haqqazza va jallani bizga buyurgan ibodatlarini olib qaraydigan bo'lsak, roza ibodatini oling yoki bo'lmasa haj ibodatini, zakot ibodatini va boshqa ibodatlarni. Hamma ibodatlardan ko'ra namozning nihoyatda darajati baland. Nima uchun desa, yagona namozgina azizlar yerda emas, merojda buyurilgan. Namoz bu nihoyatda buyuk ibodat. Namoz bu mu'minning merojidir. Ibodatlarning gul tojisidir. Inson uchun, musulmon uchun, mu'min uchun qalbining rohati, vujudining rohati, eng baxtlik damlari u insonda jaynamozda peshonasi sajdada turgan holatlari bo'lar ekan. Lekin keyingi paytlarda savollar tug'ilyapti. Mana shu namoz haqida azizlar. Men bugun namozning fazilatlari haqida gapirmoqchi emasman. Bugun namozxon haqida gaplashmoqchimiz. Chunki nega namoz o'qiymiz degan savolga javob qidirmoqchimiz. Nega namoz o'qiymiz o'zi aslida? Bizni namozimizga, bizni sajdamizga yaratgan Robbimiz muhtojmi? Yo'q, astag'firulloh. Biz muhtojmiz. Biz bandaligimizni bajo keltirishlik uchun Allohga sajda qilamiz sizlar. Lekin aslida namozxon namoz o'qiganligi sababli barcha gunoh ishlardan to'xtamoqligi lozim. Qur'oni Karimda Alloh azza va jalla marhamat qilib aytadiki: "Astaizu billah, utlu ma uhiya ilayka minal kitobi va aqimis solata innas solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa zikrullohi akbar wallohu ya'lamu ma tasna'un." Sadaqallohul azim. Allah aytayapti payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga: "Sizga kitobdan vahiy qilingan narsani tilovat qiling va namozni to'kis ado eting. Albatta namoz fahsh va munkardan qaytaru. Albatta Allohning zikri ulug'dir. Alloh nimani qilayotganingizni biladi" dedi. Qarang, namoz o'qishligimizda namoz bizga beradigan yordamini Alloh o'zi aytib qo'yibdi. Vaqimis solata innas solata tanha anil fahshai wal munkar. Namoz o'qing, namoz sizlarni barcha fahsh ishlardan, munkar ishlardan to'xtatadi. Demak, kim namoz o'qisa, ushbu oyatga muvofiq fahsh ishlardan va munkar, ya'ni qaytarilgan gunoh ishlardan to'xtashi kerak. Namozxon shunday bo'lish kerak aslida. Lekin hamma namozxon ham shunday bo'lyaptimi? Odamlar ichida namozxon bo'la turib gunohlarni qilayotgan, fahsh va munkar ishlarda ham bardavom bo'layotganlarni ko'rmayapmizmi? Hatto ba'zi bir dinimizga nisbatan yoki ibodatimizga nisbatan beodobona munosabatda bo'ladiganlar uchun bahona qilinib, mana shu namozxoning undan ko'ra men benamoz bo'lsam ham bundan a'loroqman deyishlikkacha boradigan gaplarga sabab bo'lmayaptimi? Lekin bu yerda azizlar, namozning aybi yo'q. Namozxonning aybi. Namoz har qanday fahsh va munkar ishdan to'xtatish kerak. Bu gapni men aytmadim azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham aytmadilar. Alloh aytyapti. Kim Allohning gapini muhokama qiladi? Kim mana shu joyini to'g'irlash kerak deyishlikka haddi sig'adi? Alloh saqlasin. Astag'firulloh, bunaqa xayolga borishlikni o'zi gunoh. Alloh haqqazza va jalla aytdimi? Bu albatta bo'ladi azizlar. Agar namoz o'qib turib ham fahsh va munkar ishlardan qaytmayotgan bo'lsa, demak u odam hali o'sha shariat talabidek namoz o'qiya olmadi. Shoma sharifda yashab o'tgan ulug' zot Shayx Ramazon Butiy rahmatullohi alayhi bir mo'jizalardan birlarida aytibdilarki, butun dunyo ibodatga to'ldi, ammo ubudiyat yo'q debdilar. Ibodat bu insonni go'yoki jasadiga o'xshaydi ekan. Ubudiyat esa uning ruhi. Yotib turib ruku sajda qilaverishimiz mumkin ekan. Bu ibodat, ammo mana shuni ubudiyati bilan, ya'ni o'shinga ruh kirgizish kerak. Bu qalb bilan bo'ladi sizlar.
ana o'shinday ubudiyati, o'shinday ruhi bilan o'qilgan namoz insonlarning baxtiga, saodatiga sabab bo'ladi. Ana o'sha namoz insonlarni gunohdan, fahshdan to'xtatadi. Biz nima qilayotganimizni avval qalbimiz bilan his qilib olishimiz kerak. Tahorat olishdan boshlab. Tahorat olyapmiz. Hozir tahorat olib bo'lgandan keyin men Alloh haqqazza va jallaning qabuliga kiraman degan o'y turish kerak. Tasavvur qiling, podshohning huzuriga kirsangiz qanaqa bo'ladi? Hokim va hukamolarning huzuriga, vazir va vazirolarning oldiga kiradigan bo'lsangiz, qanaqa hissiyot o'tadi? Yuragingiz qattiq uradimi? Nafas olishga qiynalasizmi? Hayajon bosadimi? Salobati tutadimi? Lekin namoz bu butun olamlarning Robbisi bo'lgan Alloh azza va jallani qabuliga kiryapsiz. Agar unda yuragingiz o'ynamayotgan bo'lsa, qalbingiz titramayotgan bo'lsa, demak, o'sha qabulga hali tayyor bo'lib kirmaymiz. Shuning uchun namozga kirishdan oldin butun vujudimiz bilan Robbimiz bo'lgan Alloh haq azza va jallani qabuliga kirayotganimizni his qilib kirmoqlik kerak. Namozxon bo'la turib o'g'irlik qilsa, namozxon bo'la turib zino qilsa, namozxon bo'la turib pora olsa, namozxon bo'la turib xiyonat qilsa, chaqimchilik qilsa, bevafolik qilsa, yolg'onchilik qilsa, munkar ishlarni qilsa, demak unda nariga Alloh haqqazza va jallaning oyati namoz o'qing yomon ishlardan qaytaradi degan oyati qayerga ketdi? Demak biz namozni o'sha talab qilganchilik o'qiy olmaganligimiz uchun ham mana shunaqa namozimiz bizni to'xtata olmayapti. Namoz o'qishimizga e'tibor qarataylik aslar. Bir rivoyat o'qib qoldim bir paytlar. Majnun Layliga oshiq bo'lib Laylim, Laylim deb sahroga chiqib ketibdi. Sahroda yuribdi ekan, faqat xayolida Laylisi. Xuddi shu sahroda bir obid zohid ham sahroga chiqib ketdi. U Allohga oshiq bo'lgan. U Alloh, Alloh deb oshiq bo'lib sahroda kezib yuribdi. Bu esa Layli, Layli deb yuribdi. Bir joyga borganda obid namoz o'qiyapti ekan. Majnun uni oldidan kesib o'tib ketibdi. Namozdan tugata hali obid: "Ey Majnun, ko'rmayapsanmi? Men oshiq bo'lgan mahbubimga, Allohga sajda qilib namoz o'qiyapman. Men mana shu zotga oshiq bo'lib butun dunyoni tark qilib shu sahroga chiqib ketuvdim. Sen esa shunda ham menga xalaqit qilib oldimdan o'tding." Majnun u kishiga qarab: "Meni kechiring, men bilmay qopman. Layliga shu qadar oshiq bo'libmanki, ko'zim hech narsani ko'rmay qopti Laylini ishqida. Sizning namoz o'qiyotganingizni ham ko'rmabman. Lekin siz Allohga oshiq bo'lib turib, Allohni qabulida turib, meni o'tganimni qanday ko'rganingizga hayronman" degan ekan. Allohga oshiqlikni da'vo qilyapmizmi? Namoz o'qiyapmizmi azizlar? Hamma narsani unutib, yurakdan o'qishni o'rganishimiz kerak. Shunda o'sha namozdan ko'zlangan maqsad hosil bo'ladi. U namoz bizlarni hamma yomon ishlardan, hamma gunoh ishlardan o'zi to'xtatadi. Faqatgina biz o'sha tartibida o'qiy olmayapmiz, xolos, Alloh kechirsin. Buning uchun namozning ruhini barpo qilishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, bir odam namoz o'qib turganida unga 10 dan biri, 9 dan biri, 8 dan biri, 7 dan biri, 6 dan biri, 5 dan biri, 4 dan biri, 3 dan biri yoki yarimigina yozilgan bo'ladi debdilar. Abu Davud rivoyat qilgan hadis. Bu demak bizni xushu huzuyimizga bog'liq ekan azizlar. Shuning uchun ham namoz o'qiganimizda mana shunday xushu bilan, huzur bilan o'qishlikka harakat qilishimiz kerak. Azizlar, namoz tasavvur qilib o'qiydigan bo'lsangiz, insonda juda ham qalbi titraydi. Sajda eng buyuk ibodat. Sajda bandani bandaligini ko'rsatadigan, Allohga eng katta itoatini namoyon qiladigan ibodat. Shayton Allohni inkor qilgani yo'q. Alloh buyurgan sajdani qilmasdan shayton bo'ldi-da. La'nat yozildi, dushman bo'ldi. Shuning uchun biz mana shu sajda qilayotganimizda bizni sajdaga loyiq qilgan Allohga hamd va sano aytib, shukrona bilan ibodat qilishimiz kerak. Shundagina namoz bizlarni fahsh va munkar ishlardan to'xtatadi. Namozxon degan nomga loyiq bo'ladi. Lekin afsus, hozircha azizlar, namozxon bo'la turib qancha xiyonat. Uyalib ketasan odam. Mana bu odam namozxonida qarang, ishonuvdik. Lekin mana bunday ish qildi, mana bu jinoyatlarni qildi desa, bu namozxonlik nomiga nomunosibdir. Shuning uchun musofirchilikda va boshqa yurtlarda bolam chaqam deb yurgan qancha azizlar namoz o'qib ibodat qilib yuribmiz.
dualar qilyapsiz, inshaalloh ibodatlaringizni qabul qilsin. O'shunday joylarda fahsh va munkar ishlardan saqlanishlikning eng yaxshi yo'li namozni xushu bilan, xuzu bilan ado qilmoqlik. Mana shunday xushu va xuzu bilan namoz o'qishlikni hammamizga Alloh o'zi qalbimizga joylasin va ibodatlarimiz. Bir misolni ko'p keltiramiz, muhtaram domlalarimiz ko'plari ham buni aytadilar. Bu hikoyat hammada har xil kelgan kitoblarda har xil kelib qolgan. Endi bu hadis bo'lmaganligi uchun har xil naqlda kelishi aniq. Bir odam bo'lgan ekan deydi. Baqqol bo'lib har xil narsa sotadigan juda ham taqvoli odam bo'lgan ekan. Juda taqvoli odam bo'lgan ekan. Oilalari bo'lib, oilasi ham mana shunday taqvoli bo'lgan. O'sha mahalda ularda uylariga bir xizmatkor meshda suv olib kelib, quyib qo'yib ketib, shunaqa xizmat qilib yurar ekan. Ketayotganda har kuni bitta nonni o'sha haligi baqqolda ayoli berib yorar ekan, u indamay olib ketar ekan necha yildan beri. Biror marta u haligi xizmatkor nonni olayotganda ayolga qaramas ekan, ayol unga ahamiyat bermas ekan, nonni berar ekan, nonni olar ekan ketar ekan, qaramaydi. Kunlardan bir kuni ishini tugatib ketyapman deganda haligi ayol shunday nonni bersa, nima shayton qo'lqola qildi-yu haligi xizmatkor olayotib ayolni shunday bilagidan ushlab turib keyin nonni oldi. Eri qaytib kelsa ayoli yig'lab o'tirgan ekan. Nega yig'layapsan desa, musibat bo'ldi. Nima bo'ladi? Hech bo'lmagan ish bo'ldi, sizga aytolmayman. Nima uchun menga bunaqa jazo bo'ldi deb yig'labdi ayol. Eri so'rayapti, nima bo'ldi axir aytgin. Necha yildan beri xizmatimizni qilib yuradi, non bersam indamay qolib ketardi, bugun non beruvdi, mani bilagimni ushlab keyin nonni oldi. Shunga chidolmayapman, siz oldingizda ham xiyonat qildimmi, iymonim oldida xiyonat qildimmi deb yig'lasa, eri xushidan ketay deb yig'lab o'tirib qopti. Ayoliga aytibdi, to'xta, seni aybing yo'q, bu yerda meni aybim. Nima ayb? Mana necha yildan beri baqqolchilik qilib, kim mendan narsa olsa birorta ayolga qaramaganman. Bugun bir ayol bir narsa oluvdi, beriyat, pul beriyatganida mani shayton qulqili qilib puli bilan qo'shib qo'lini ushlabroq oluvdim. Alloh taolo bugun seni qo'lingni boshqasiga ushlattirib qo'ydi dedi. Demak azizlar, hammamiz juda hushyor bo'lishimiz kerak. Qanaqa nazar qilsak, shunaqa nazar ko'rar ekanmizdagi. Biz qanaqa gumonda bo'lsak, uni ham shunaqa gumonga qo'yib qo'yar ekan. Birovni qiziga yomon nazar, yomon muomala qilsak, bizni qizimizga ham shunaqa muomala qilib qo'yar ekan. Ayolimizga ham shunaqa qilar ekan. Xuddi biz uydagilarga qanchalik bildirmasdan kirayotgan bo'lsak, ular ham bizga bildirmaydigan qilib qo'yar ekan-da. Agar bu narsani tafakkur qilgan erkak menimcha hech qachon bundan keyin birorta nomahramga noma'qul fikr va mulohaza qilmasa kerak. Chunki musulmonda g'ayrlik bor, oilasini qizg'anish bor. Payg'ambarimiz alayhissalomda oldilariga bir yigit kelib, arobiylar qiziq bo'lganda, endi islomda avvalida har xil savollarni beravar bo'lgan. Payg'ambarimiz alayhissalom oldilariga kelib, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, men zino qilmoqchiman dedi. Ba'zi birlari u yigitni tartibga chaqirib qo'yishlik uchun hatto qo'lini qilichga ham olib borganlar bo'lgan. Shunaqa ham beadablik bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalomga kelib ham shunaqa deydi. Zinoga ruxsat so'raydi. Maylimi deyapti, qarang. Payg'ambarimiz alayhissalom haligi o'rnidan turganlarda o'tiringlar dedi. Qimillamanglar, kel bolam bu yoqqa dedi. Haligi yigit keldi, o'tir dedi. Onangni zino qilishni xohlaysanmi dedi. Diyodi u yigit, yo'q, xohlamayman yo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam diyodi. Boshqalar ham onasini zino qilishni xohlamaydi dedi. Opangni zino qilishni xohlaysanmi dedi. Yo'q, xohlamayman dedi. Boshqalar ham xohlamaydi. Singlingni xohlaysanmi? Falonchini xohlaysanmi? Abdurrahmon ibn Auf rivoyat qilib, bu hadisda aytayaptilarki, payg'ambarimiz alayhissalom amma, xola, hammasini birma-bir hali yigitga aytib chiqdi. Hamma savoliga u yigit, yo'q, xohlamayman, xohlamayman deb chiqdi. Oxiri to'xtab, ko'rdingmi? Ana, sen xohlamaganing kabi boshqalar ham shuni xohlamaydi. Shuning uchun bu narsani qilmagin. Tushundingmi? Deydilar. Xo'p, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedi. Kel bu yoqqa deb shunda qalbiga payg'ambarimiz rasulining qo'lini qo'yib, "Yo Rabbi, buni qalbidan zinoda bo'lgan muhabbatini chiqarib yubor" deb duo qildi. Umrini oxirigacha bu yigitda qayta bunaqa fikr kelmadi. Ya'ni bu yerda bizga juda katta ta'lim berilyapti azizlar. Biz kimda nimani ko'rayotgan bo'lsak, mana shu narsani o'zimizga olishimiz kerak. Yoshiga qarab, onam bo'lsa, opam bo'lsa, singlim bo'lsa,
ammam bo'lsa, xolam bo'lsa shu narsani xohlamaymanmi? Demak, boshqalardagida ham shunday bo'lish kerak. Va shu xayolni mendan chiqar deb Allohdan so'rash kerak. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, astaizu billah. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallohu bima ta'maluna khabir. Mana oyati karimada Alloh azza va jalla bizga marhamat qilib, Alloh iymon keltirganlar va ilm egalarining darajatini baland qildi. Ularning darajatini baland qildi, iymon keltirgan va ilm ato qilingan insonlarni darajatini baland qildi, balanga ko'taraverdi. Alloh qilayotgan hamma amallaringizdan xabardordir. Ushbu oyati karimada ilm ahllarini darajatining yuqori ko'tarilganligini ko'rsatadi. Ilm ahli doimo yuqoriga ko'tarilgan. Ilm ahli doimo esoslangan. Va shuni ma'lum qilishimiz kerakki, mana bu joyda ilm deganimizda faqatgina biz ko'p joylarda aytaylik, ilmdan gapirsak, olimni hurmati haqida gapirsak, faqatgina o'zimizni ahli ilmlarni, islomiy ulamolarningina talab qilayotganga o'xshab qolmaylik. Aslida ilm deganimizda diniy va dunyoviyga ajratilmaydi. Hamma olim, o'zi ichimizda ehtimol butun hayotini ilmga bag'ishlaganlar bordir. Dunyoviy ilmlarni o'qiganlar bor, tabobat ilmini o'rganganlar bor. Ana o'sha olimlarning ham darajati xuddi shunaqa baland azizlar. Tobiinlardan birlari o'tib ketyapsa, 5-6 ta odam o'tirib osmon ilmlarini o'rganayotgan ekanlar. Osmon jismlari, quyosh, yulduzlar haqida va shunaqa fizik ilmlarni o'rganayotsalar, bir odam o'tib ketyapti. Shu foydasiz ilmni o'rganishni o'rniga Qur'ondan o'rgansanglar bo'lmaydimi? Umringizni shunga sarflayapsizlarmi desa, ichlaridan bittasi qarab, biz Qur'oni Karimdagi bitta oyatni tafsiri bilan shug'ullanyapmiz. Alloh Qur'onda astaizu billah afala yanduruna ila al-ibl kayfa khuliqat va ila as-samai kayfa rufi'at. Tuyaga qaramaydimi qanday yaralganini? Tuyani qanday yaralganini odamlar o'rganmaydimilar va osmonni qanday qilib turgizib qo'yganini o'rganmaydimi degan oyatiga muvofiq o'rganyapmiz degan ekan. Qur'oni Karimda Alloh taolo ishoralar bergan. Dunyoviy ilmlarni o'rganishga ishora bergan azizlar. Tuyaga qarayib o'rganmaydimi deganda o'z-o'zidan hayvonot ilmi, zoologiya fani kelib chiqadi. Tabiiy fanlar osmon degan osmonda turganini o'rganmaydimi deganiga muvofiq Qur'oni Karimda Alloh taolo biz osmonni qavat-qavat qilib yaratdik deganda, qavatma-qavat yaratdik deganda, ehtimol bundan bir necha yilgi tafsirlarda, eski tafsirlarimizda bu olam bitta, uni tepasida bitta tabaq bor, yana bitta tabaq, shunaqa qilib tafsir qilishgan. Ilm saviyalariga yarasha. Hozirgi 21. asrga kelgan mufassir ulamolar aytayaptiki, Allohning qudratini qarang. Alloh Qur'oni Karimda osmonni qavat-qavat qilib yaratibdi deb necha qavatli yigacha aytib qo'yibdi. Bun bilan Alloh sferalarni nazarda tutganiga qoyil qolmay iloji yo'q. Atmosfera, litosfera, gidrosfera, mana shularni hammasini Alloh Qur'onda aytgan ekan, deyapti. Bu ilmni o'rganib boshqa millat, boshqa din vakillari ta'm berib islomni qabul qilyapti. Demak, islom dinida mana bu dunyoviy buni tashlab yuboring, mana bu dinni oling demagan azizlar. Islom dinida ilm ikkiga bo'linadi. Dunyoviy diniga emas, foydali va foydasizga. Foydali ilmda hammasini o'qishlikka targ'ib qilinadi. Hammasi zarur. Uni yetkizib berishimiz kerak mutaxassislar. Ikkinchi zarar foydasiz deganimiz masalan sehr ilmiga o'xshagan. Umrini o'shnaqa bekorchi narsalarga, kichkinga manfaati yetmaydigan ilmlarga bag'ishlash mana bu foydasiz ilm bo'ladi. Har qanday foydali ilmni o'rganishlik insonlarga manfaat yetkazishlikka targ'ib qilinadi. Shuning uchun biz hozirgi kunda bolalarimizni alohida o'sha ilmlarga e'tibor qaratishimiz